qizlik pardasini sun'iy tiklayotganlar va unga xizmat qilayotgan shifokorlar haqida siz qanaqa pozitsiyadasiz va ular qanchalik ko'p? Hali yo'q emas, bor. Ancha, ayniqsa plastik jarrohlar. Qanchadan beri bor bu o'zi? Ancha bo'ldi, 10 yillar bo'ldi. 10 yil bo'lib qoldi. Chunki o'zi shu madaniyat kirib kelayotganiga ham topolib ketgan, shunaqa 10 yillar bo'ldi-da. Ommalashib boshladi. Ommalashib ketdi yoki shunaqa to'ydan oldingi o'sha jinsiy munosabatlar ko'payib ketdi. Munosabatda baribir endi ko'paygandan keyin nimadir qilib erga tegib olish kerak. Hozir u tiktirishdan ham ko'ra boshqa narsalar chiqib ketgan. Har xil kapsula, boshqa narsa, bitta kapsulani qo'yib oladi, shu qon chiqarib beradi. Shunaqa narsani ishlatayotganlar ham bor. Rostdan? Ha. U hozir daje unga ham muhtojlik qolmayapti. Shunda kapsulani qo'yib oladi. U siz bilmaysiz uni, masalan, shu yaqinlikda bo'lganingizda qon xuddi shu o'zini qonga o'xshab, original qonga o'xshab, ha, qonga o'xshab chiqadi. O'shandan o'tib oladi. Daje shunaqa profillarni kuzatsiz, kommentlariga yoki izohlariga yozadi. Oppa, yaxshi o'tib oldim, rahmat deb yozganlar ham bordi. U tiktirish, u o'sha o'zi modadan qovotdi-da, to'g'rimi? Hozir kapsulaga o'tib ketgan. Xo'p, endi qarang. Alloh saqlasin. Bir uylanmoqchi bo'lgan odam hozir bizani ko'rib o'tiribdi-da. Shu vaziyatda u kapsulani qanday ajratib oladi originalidan? Ajrata olmaydi. Umuman bilib bo'lmaydimi? Rostdan? Men taqdirda bori bo'ladi, peshonaga nima yozilgan bo'lsa shamiz. O'sh to'ydan oldin barib qiz tanlashda e'tiborli bo'lish kerak. Ha, demak, to'ydan oldin siz qizni qizligini bilishingiz kerak. Bo'ldi. Qizligini baribir bilish qiyin-ku. Endi baribir boshqa. Yo'q, o'zingizni ishongan shifokoringizga borib, masalan. Endi ginekolog ham buni ko'rib bera olmaydi, u narsa haqqi yo'q ginekologga ko'rish kerak. Yo'q-ku. Ko'rsa faqat sudmed ekspert, uje sudemni ish qilib ko'riladigan narsa. Qiyinlashtirib tashalibdi-da. Endi shu taqdirga rozi bo'lish kerak. Misol uchun siz qanaqa bo'lsangiz, bar sizga ham shunaqasi uchraydi. Ya sinov tariqasida ham kelib qolishi mumkin-ku. Sinov bo'lsa rozi bo'lasiz-da sinovga. Qo'rqitdingiz.